Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar va bizni kuzatib turgan yurtdoshlar. Nimaga pastsizlar, aktiv past, layklarni bangillatib, videoni yaqinlarga joylab tashlaylar, pardesh yaqinliklar, telefonni biz sizlarga arzon narxlarga qo'yib beryapmiz. Qaranglar, yangi kirib kelgan S flagman modellar va hamda ozgina sozgina bo'lgan iPhone modellarini katta skidkada bomba aksiya qilib chiqarib beramiz. Narxlari o'ta ham arzon bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga dastavka mutlaqo bepul ichida. Oldindan 200 ming so'm klik tariqasida bizga pul tushirib berasizlar. Telefon sizga yetib borgandan so'ng qo'llaringga ushab, ko'rib, qolgan to'lovni qilasizlar. Bizni ma'zurimiz so'rayotgan obunachilar uchun yana bir bor eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Marg'ilon shaharining Qoq markazida joylashgan, Xonaqoh masjidining ro'parasida joylashgan Islom mobil telefon magazini. Xo'p, unda biz boshladik. Bizni kuzatib turgan obunachilar layklarni urib videoni eng yaqin do'stlarga jo'natib beringlar, xudo xolasa, manfaatli bo'lib qoladi. A82 smartfoni idealniy sostoyaniyada, birorta joyda petno nuqtasi yo'q. 6G128 5G pardesh yaqinlari koreyskiy varianti 4500 mAh bilan jihozlangan. Buni narxini men sizlarga $155 qilib beraman. Dastavkasi ichida bo'ladi. Xo'p. Note 20 so'rayotgan mijozlarimiz uchun bir donagina idealniysini olib keldik, inshaalloh. Smartfonlar kirishda davom etyapti. Bu zo'rlarini tanlab biz sizlarga olib chiqyapmiz. Haqiqatda xuddiki yangidek bo'lgan, O'zbekistonda biror marta ham ishlamagan smartfonlarni ko'rsatyapmiz. Note 20 qora svet, 8256 4300 mAh bilan jihozlangan, imekali ofitsialniy o'tgan, narxlari $180. Kontaktli smartfonlardan hisoblangan Z Flip 4 8256, hatto qaranglar, bitta buklasalaring ixcham bo'lib qoladi. Salafallari ham olinmagan, idealniy sostoyaniyada 3700 mAh bilan jihozlangan, plus eSIMlari ham o'tgan bo'ladi. Ikkita sim karta qilib bemalol foydalansalar bo'ladi. Narxi $235 ga chegirma narxda qilib beramiz. Xo'p, S23F smartfon so'rayotganlar uchun idealniylari keldi. A56 dan o'ta ham kuchli bo'ladi. Ko'pchilik A56 deb so'rayapti. Uni o'rniga shuni olsalaring, vobshe chotki bo'ladi. Chunki A56 dan prosessor jihatdan ancha kuchli smartfon hisoblanadi. 8G256 talik 4500 mAh bilan jihozlangan, Koreya varianti, eSIM ham o'qiydi. Ikkita sim karta qilib bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Telefonda ko'rsating. Telefon xuddiki yangidek. Korobkadan ochilganda qanaqa holatda bo'lsa, o'sha holatda turibdi mana. Idealniy sostoyaniyada va bir donagina noyob, neobishniy svetidan keldi. Smartfon haqiqatda nok holatda. Birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Buni narxini $265 dan qilib berishga tayyormiz. Note 20 Ultra so'rayotgan mijozlarimiz uchun 12256 talik idealniy sostoyaniyada qora va shunaqa kulrang svetlari keldi. Holatlari nok, qaymoq. Maza qilib ishlatasizlar. Xo'p. Buni narxini men sizlarga bomba chegirma narxda $280 dan qilib beraman. Uni ketiga bir donagina S21 Ultra o'z davrining legendalaridan hisoblangan, 5000 mAh bilan jihozlangan, 20 Ultramizdan 5000 mAh bo'ladi, esdan chiqib qolibdi. 12G256 idealniy sostoyaniyada birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Imekali ofitsialniy o'tgan. Xo'p, men buni sizlarga $300 qilib beraman. Smartfon bitta ko'rsatib bering yana. Akalarimiz ko'rib maza qilib o'rsin. Idealniy sostoyaniyada $300 ga dastavkasi ichida bo'ladi. Xo'p. 22 Ultra 2 donagina qoldi. Blue svetidan holatlari xuddiki yangidek, tepasida salafallari ham olinmagan, hatto e'tibor qilinglar. Nok holatda turibdi. 12 ga 256 bo'ladi. 5000 mAh bilan jihozlangan, imekali ofitsialniy o'qitgan, bu eSIM o'qimaydi, bitta sim kartalik bo'ladi. Narxi $370. S24 Ultra so'rayotgan akalarimiz uchun 2 donagina shunaqangi idealniy svetidan qoldi. Bu svetni neobishniy desak ham bo'ladi. Ko'pchilikga yoqadi bu svetlar. Xo'p, holatlari zo'r. Petnolari ham yo'q ekan. 12G256 5000 mAh bilan jihozlangan. Plus eSIM o'qiydi. 4 ta eSIM pardesh yaqiladi. Buni narxini men sizlarga $620 dan qilib beraman. $620 dan. Nice. Ixcham smartfon so'rayotgan akalarimiz uchun e'tibor qilinglar ingichkaligiga. Juda ham ingichka, qo'lda ham mo'shni tushadi. Hozirgi ob-havolarimiz ham mos, cho'ntagiga solganlaringda ham
O'zingizlar ham bilasizlar, isib qizib ketmaysizlar. 12 ga 512 va 12 ga 256 talik bor. 3900 match bilan jihozlangan bo'ladi. Plus eSIM o'qiydi. Idealniy stansiyada 2 donagina qoldi. 512 256 demaymiz, $610 bizda sotib olishingiz mumkin. Narxlarini bir xil qilib beramiz, sizlar foydalanib maza qilinglar. S24 Plus smartfonga bitta baho berib beringlar akalar. Oydod deyapti smartfon. Manol deyapti. Buni narxini, xo'p, operatsiyasini aytib ketdi. 12 ga 256 4800 match bilan jihozlangan bo'ladi. Plus eSIM qo'ydi. 5 ta eSIM podдержка qiladi. Buni narxini $460 ga pang qilib bizdan olsalaring bo'ladi. S24 o'zi 8256 talik 4000 match bilan jihozlangan. Birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Plus eSIMlarigacha o'tgan. Seryozni akalar uchun qora svet. Buni narxini men sizlarga 400 borani $440 dan 450 degim keladi. O'sha til bo'lmadi, sizlar maza qilinglar. $440 dan dastavkasi ichida O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul yetkazib beramiz. Navbatdagi smartfonimiz S23 o'zi bo'ladi. 8256 talik 3900 match bilan jihozlangan. Birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Har doim shu gapni aytamiz, e'tibor qilinglar. Smartfon noch holatda. Shunaqa green svetidan bor, eSIM ham o'qiydi bu smartfon. E'tibor qilinglar. Idealniy stansiyada. Buni bizda $340 dan xarid qilsalaring bo'ladi. Onajonlarimiz uchun noyob svet. O'zlariga mos tushadi. Va 2 donagina oq svetini ko'rsating, zo'r holatda. Birorta joyda petno nuqtasi yo'q. Taylari ham tiniq turibdi. $340 dan bizdan olsalaring bo'ladi. S22 so'rayotganlar uchun chuqur svetda bor. Holatlari zo'r holatda. Birorta joyda o'sha aytganimdek petno nuqtasi yo'q. Xo'p, buni narxini men sizlarga bitta ko'rsating oqini 8256 talik 3700 match bilan jihozlangan. Bu eSIM o'qimaydi. Bitta sim kartali varianti bo'ladi, koreyskiy variant. $260 dan qilib beraman. Va 2 donagina shunaqangi blue svetidan bor. Holatlari zo'r holatda. Taylarni ko'rsatib o'tamiz. Idealniy stansiyada turibdi. $260 dan olsalaring bo'ladi. Endi iPhone'larga o'tamiz. iPhone'larimiz ozgina, chunki o'sha aytganimdek biz sizlarga eng tiniqlarini olib chiqyapmiz. Birorta joyda petno nuqtasi yo'q. 16 Pro 256 92 yo'mkis. Holatlari yaxshi holatda, Koreya region. Bitta eSIM o'qiydi. Ikkita sim karta qilib bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Buni narxini men sizlarga $845 qilib beraman. 16 ni o'zidan bo'lsa ishlataman degan akalarimiz uchun bitta aybi orqasiga защитный izi chiqib qolgan xolos. Lekin qolgan joylari idealniy holatda. 128 talik 95 yo'mkis. Bu ham eSIM o'qiydi. Buni $650 qilib beramiz. Xo'p, 15 ta o'zi original ko'tarilmagan yo'nkisdan deyotganlar uchun yo'nkisicha past, lekin ko'tarilmagan original eSIM o'qiydi. Holatlari idealniy holatda, shunaqangi limon svet 128 talik. Buni narxini $465 qilib beramiz. 14 Pro. Bu Amerika variant, ikkita eSIM o'qiydi, sim karta tushmaydi. eSIMli varianti bo'ladi, 256 talik 94 yo'mkis. Korobka dokumentlari ham bor. Ideal stansiyada turibdi, hech qatida hech qanaqa defekt yo'q. Buni $485 ga olishlaring mumkin. Xo'p, 13 Pro da 256 128 talik variantlardan olib kelib berganmiz. Smartfon 128 78 yo'mkis. 13 Pro hech qatida petno nuqtasi yo'q. Buni $435 qilib berishga tayyormiz va 2 donagina qora va sera blue svetda 256 yo'mkislari 90 dan baland. Idealniy holatda bitta sim, bitta eSIM o'qiydi. Koreya varianti hisoblanadi. Buni $465 dan bizdan xarid qilsalaring bo'ladi. Xo'p, 12 Pro larga yetib keldi navbat. 128 va 256. Idealniy holatda, birorta joyda petno nuqtasi yo'q. 2 dona oq va 2 dona gold svetidan bor. Bitta ko'rsating smartfonlarda.
Har birini bittadan ko'rsatib o'taylik. 128 talasini 330 dollar qilib beramiz. 325 dan qilib beraylik. 256 talasini 345 dollar qilib beramiz. 256 lik mana bir donaga 91 yomkiz. Koreya region bitta sim, bitta eSIM o'qiydi. Ikkita sim karta qilib bemalol shastalaring bo'ladi. iPhone 12 ni o'zi 64 talik 91 yomkiz plus eSIM Koreya region holatlari idealniy holatda birorta joyda shilingan, qilingan joylari yo'q. Buni narxini 210 dollar qilib berishga tayyormiz. iPhone 11 da o'zi 71 yomkiz 128 talik sim plus eSIM idealniy sosteniyada turibdi. Holatlari yaxshi holatda. Buni narxini men sizlarga 220 dollar qilib beraman va o'zlarini qiroli, legenda, yo'lbarsi, sheri, arsloni bo'lgan iPhone X. Akalar, idealniy sosteniyada 64 talik batareykalar yangi qo'yilgan 100, original batareyka qo'yilgan, boshqa hech qayta almashmagan. E'tibor qilinglar, men bu narxni sizlarga 105 dollar qilib berishga tayyorman. O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul dastavka. Xo'p, bizdan smartfon videoda ko'rganlaring uchun oxirigacha rahmat. Kamchiliklar bo'lsa aytib o'tishinglar, keyingi videolarga to'g'rilashga harakat qilamiz. Pastdagi nomerlarga albatta bog'lanib telefon zakaz qilinglar. O'zbekiston bo'ylab o'z uylariga mutlaqo bepul yetkazib beramiz va bizni qo'llab-quvvatlash uchun Instagram, Telegram, YouTube kanalimizga albatta obuna bo'linglar. Layklarni bangillatib do'stlaringizga video jo'natib beringlar.